Birodarlar, biz Quloqanotini bolasini topib oldik mana. Bu go'shtxo'rniki, go'shtxo'r ekan. Odamga tashlanar ekan, i ana tushib ham ketdi. Haligina tashlanmoqchi edi-da, aziz obunachilar. Buni qaranglar. Mana uchmoqchi bo'lyapti, iniga chiqib ketmoqchi bo'lyapti. Lekin chiqa olmayapti. Qanotini qaranglar, qanotini. Buni qaranglar. Ona. Addushi jigarlar, shunga bir yordam qilinglar. 10 yildan keyin sizlarga katta yuzni tashlab bersanglar, shuni beramiz sizlarga. Ana cho'p, ana Bobomurod. Do'stlar, mun qaranglar. Tumshuqni qaranglar. Tumshuqniki ham bunaqa emas tumshug'i. Jonivor. Mun qaranglar, mun qanotni. Qanotni qaranglar, Qanotni. Abdushi bilan odamlarga ko'rsatamiz. Kim yordam bersa qo'ldan kelgancha. Ketdik. Abdushi bolalar, bir oydan keyin ko'rishamiz. Xuddi shunaqa anaqa olamiz. Sizlarga beraman mana shuni. Katta bo'lsin.